Videolaringizni ko'proq ko'rish uchun 4 ta top sound effect. Birinchisi bu whoosh. Odatda bu sound effect videolaringizni yaqinlashtirish va uzoqlashtirish uchun kerak. yoki perihodlar uchun ishlatilgan. Keyingisi esa riser. Videolarning eng kulminatsion joyida ishlatiladi. Va uning ketidan hit ishlatiladi. Hit esa riser bilan qo'shilgan holda tomoshabinning e'tiborini tortib turadi. Va oxirgisi bu ambience. Ambience esa bu ko'chadagi hozir eshitib turgan natural ovozlar. Video sizga yoqqan bo'lsa, do'stingizga ulashib qo'ying.